Assalomu alaykum. Man Termiz shahrida Piyatida Oriental Kola restorani. To'rt qavatli uyning to'rtinchi qavati, g'ishtli дом, 67 kvadrat metrli uyimiz sotuvda, uch xonalik. Обзор qilamiz. Kirganda zali, parket to'shalgan, konditsioner bor, o'zini alohida отопления lari qilingan. Bu zali, спальни si, vannasi, muntazam yaxshisi qo'yilgan. Детский si, koridor. Bemalol уголок qo'yib, shu yerda oshxona foydalansa bo'ladi. Oshxonasi. Mana, o'zini alohida двухконтурный котёл i bor. Qaytaraman: Termiz shahar, Piyati, Oriental Kola, to'rt этаж li дом ning to'rtinchi qavati, g'ishtli дом, uch xonalik, 67 kvadrat metrlik. Narxi 438 million deb baholandi. Murojaat uchun telefon raqamlarimiz 99 744 04 51.